Final yakın dostlar. Voqealar rivoji dahshatli ko'rinishga kelmoqda. Kapaziya jamoasining Iroq bilan o'yindagi super comebacki. Muxlislar tomonidan otilgan toshlar oqibatida jurnalist va OFK xodimining jarohat olishi. Natijada yarim finaldagi muxlislarsiz o'yin. Final oldidan samuraylarning taslim qilinishi. Bularning hammasi finalning qiymatini oshirib yubordi. Yana bir faktor. Finalda kimsan Saudi Arabistoni bilan to'qnashuv qolib ketgan alamlar uchun olinishi mumkin bo'lgan revansh ilinji finalning darajasini yuqori plankaga chiqardi. Chiptalar masalasi esa bundan-da joy. Yozning saratoniga qaramasdan 10 soatlab navbat kutayotgan minglab ishqibozlarning sabriga qoyil. Boshqa tomondan minglab biletlar chayqovchilarning qo'liga o'tib ketgani, ketidan sodir bo'layotgan mojarolar umuman hammasi finalga xos. O'zi biznikilar g'olib bo'lish uchun yo qor yog'ishi yoki shunga o'xshash g'alati ishlar sodir bo'lish kerak. Biz o'zbeklar emotsional xalqmiz, his-hayajonimizni berkita olmaymiz. Jamoa g'alaba qozonsa maqtaymiz, yengilsa esa shirin so'zlar bilan ham siylashdan toymaymiz. Saudiya esa kuchli jamoa, finalda vakillarimizga oson bo'lmasligi aniq. Ammo ko'rib turibmizki, yigitlarning ko'zi qonga to'lgan. Yosh bo'rilar qon isini olishgan va o'ljani qo'lga kiritish uchun so'nggi hamlaga shaylanishmoqda. Raqib Saudiya Arabistoniga qisqacha to'xtalib o'taman. Saudiyaliklar turnir davomida hali biror marotaba to'p o'tkazishmagan va umid qilamizki, hammasini bitta qilib finalda biznikilardan qabul qilib olishadi. Axir o'zbek xalqi mehmondo'st, raqiblar darvozasini quruq holatda qaytarib yuborish insofdan bo'lmas. Ushbu jamoalar o'rtasidagi o'zaro o'yinlarda ustunlik arablar tomonida. Ikki o'yinning bittasida durang, ikkinchisida g'alaba. Ammo biznikilar uchun mag'lubiyat o'rtoqlik o'yinida qayd etilganligini aytib o'tish lozim. Bilasiz, rasmiy o'yinlar butunlay boshqacha ssenariy ostida o'tadi. Raqiblarimiz bir masalada biznikilardan ancha ustun. Xat to'g'ri topdingiz. Simulyatsiyalar. Saudiyaliklar yarim finalda Avstraliya bilan, chorak finalda Vietnam bilan, guruh bosqichi doirasida yana Yaponiya bilan bir kishi ko'p bo'lib o'yin o'tkazishgan. Aniqrog'i raqiblarini ruhiy tomonlamasidan chiqarishib, qizil kartochka olishlariga majbur qilishgan. Ushbu masalada Saudiya Iroqdan ustun bo'lsa ustunki, ammo kam emas. Iroq bilan o'yinda Abduvohid Ne'matovning birgina xatosi vakillarimizni qanchalik qiyin ahvolga solib qo'ygani yodingizda bo'lsa kerak. O'ylaymanki, Iroq bilan o'yindagi tajriba finalda qo'l keladi. Futbolchilarimiz arablarning arabcha nayranglariga tushmaydi va haqiqiy futbol qanaqa bo'lishini ularga ko'rsatib qo'yishadi. O'yinni ertaga 19-iyun kuni 18:00 dan boshlab Futbol TV telekanal orqali jonli efirda tomosha qilishingiz mumkin. Va albatta saytimiz orqali matnli translyatsiya, o'yinda urilgan tezkor gollar, final atrofidagi barcha voqealarni kuzatib borishingiz mumkin. O'yinni o'z ishining ustalari Xayrulla Hamidov va Davron Fayziyevlar sharhlab borishadi. Barchaga omad. Finalda ko'rishguncha.